Assalomu alaykum, Sementalchi bola kanali obunachilari va chorva ishqibozlari, YouTube chorva ishqibozlari. Akalar, mana bugun kunimiz 23 iyun 2026-yil, haftani chorshanba kunimi? Chorshanba kuni. Xo'p, bugun sizlarga ikki bosh molimiz bor, bitta semental, bitta gibrid xunajinlarimiz bor. Bugun akalar tarixiy kun, bugun Portugaliya bilan O'zbekistonda o'yini bor. Обязательно 22:00 da o'yinni ko'ringlar. Shu videoni kommentariyasiga o'z hisoblaringni, taxminlaringni yozib ketinglar. Точно topganlarga bonusi bor. Aniq keyingi videoda bonusini qilib beramiz. Точно topgan odamga. O'zbekiston Portugaliya necha-nechaga yutadi? Yaxshi niyatda yozib qoldiringlar. Xo'p, akalar, bizning manzillarimiz Farg'ona viloyati Besharif tumanida. Hapalak degan joyga kelaverasizlar. Mana akalar, bitta sutga to'ygan shu 6-7 oylik ko'chatimiz bor. Shu 7 oylik ham bo'lsa kerak. Menim 7 oylik ham bo'lsa kerak, xudo xolasa. 7 oylik. Menimcha 7 oylik. Shoxi ham ozgina chiqqan, kuydirilmagan. Olgan odam kesib kuydirib qo'yadi. Mana molni bitta ko'rsating. Bu buqa. Bunisi buqa. Pochkalarni ko'rsating mana. Уже molni holatini qarang. O'ta ham idealda, hali ob boqaman deydiganlarga. Mana misol uchun aka, sizda bir 10 ta xunajiningiz bor. Mana shunday, mana ko'rsatib yuboring. Mana bu shundoq yo bundan sal kattaroq xunajinlaringiz bor deng. Tasavvur qiling, mana shu atrofida. Ertaga 55 millionga keyingi yil zotga, kuzga 55 millionga bitta zotga mol olasizda, buqa. Va ertaga videosi chiqadi, ko'rasizlar, bitta buqa chiqaramiz, 55 millionga chiqaramiz kamida. Undan ko'ra mana bu pul yengilroqlarni olib, o'zingiz tashlab qo'ysangiz, xonajinlar bilan birga yuraveradi yonida alohida. Qo'yish vaqti kelganda shunda qo'yib yuborasiz. Tayyor molda qizil to'nlisidan, hali ola, sariq undaqa emas. Qizil to'nlisi zotga zo'r bo'ladi. Ha, shundaqasida mana molni zo'rida. Ha, bir atrofini ko'rib, aylanib ham ko'rsatib qo'ying. Mol ideal holatda. Stakan tuyoq, Mana tuyoqlari. Tuyoqlari tikka. Injig'i. Ha, yelkalasini qarang, yelkasini o'rtadan ariqcha ochib bo'lgan hozirgi holatda. Hozirgi holatda ariqcha ochib bo'lgan. Shu 7 oylik buqamiz. Zotga xudo xolasa inshaalloh zo'r bo'ladi. Xohlovchilar shoxini kuydirib oladi yoki yo'q, shox halal bermaydi desa, shox turaveradi mana. Ha, balkonga olib chiqing, qani tepaga, cho jonivor. Mana. Вообще zo'ri. Baliq bo'yapti. Baliq nima bu? Buni живой ko'rsalaring, endi telefonga va qanday tushadi, qanday yo'q bilmaymiz. Buni живой ko'rsalaring. Mana. Yuvosh mol, yuvosh. Erka to'y mollardan-da sutga to'ygan, juda ham sutga to'ygan varianti. Mana oq kiprik, oq tumshuq, yana qanday kerak? Kipriklari oq, tumshug'i oq. Kallasi oq bosh, qizil tonligidan. Qizil tonlisi zotga zo'r bo'ladi. Xudo xolasa, bolalari ham ideal tushadi. Babaqasini qarang, babaqani qarang. Nima bu? Qayerdan kelib qoladi bunday mollar bizga? Babaqani qarang. Sementalmisan, sementalda. Molni maqtash emas, molni maqtash emas. Mol o'zini maqtaydi. Biz molni maqtamaymiz. Mol xudo xolasa baraka topadigan mol. Bemalol zotga o'sha aytganimizdek qo'shib ishlataverasizlar kelajakda. Akalar, puli, buni puli. Kanalimiz obunachilariga 33,5 million. Vodiy bo'ylab dastlabkilar mendan. 33,5 millionga vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beramiz. Muammo yo'q. Bemalol telefon qilaverasizlar. Buqani qorni ham shunaqa bo'ladi, o'zi buqani. Bichimini ham qarang. Buqani hali qovunda hidi keldi deydi-yu. Buqani hidi kelyapti-da undan. Ideal holatda. Endi bitta xonajinimiz gibrid, sementalga gibrid. Sementalga gibrid. Tozasini oldin bitta orqasini ko'rsatib qo'ying-da uni. Keyin yechaman. Keling mana. Xo'sh, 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 xo'sh. Bu bitta aylanib oladi endi, iloji yo'q. Xo'sh, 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 xo'sh. Qanday ko'rsatsa bo'ladi buni? Kelchi. Ha, aylanmas. Mana. Mana tutayoladi. Vashi zo'r. Xullas, idealniy holatda-da. Cho'h jonivor. Gibridmisan, gibrid. Gibriting bo'lsa shundoq bo'lsin. O'ynab yurgan mol mana. Hali kechki yemini yegan yo'q. Endi yeydi mana. Gibritin bo'lsa shundoq bo'lsin. 5 oylik akalar. Oy, yosh oyligi 5 oylik. Yuvosh mol. Toza gibrid. Sutga polvon bo'ladi. Bu chunki sementalda. Sementalga submission bu. Sementalda bolasi. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydigan mol. Sigir qilsalaring ham 25 ta birinchi qoringa beraveradi. Inshaalloh. Qochma qochma bo'lgan hozir olib boqib, qochma qilib sotsalang o'zim ham olib qo'yaveraman. Bexijolat telefon qilaverasizlar, o'zim xaridor birinchi o'rinda bunga. Mana jonivorni. Xo'sh, xo'sh. Ko'ringlar, endi bilmadim. Bundan ortiq qanday mol bo'ladi? Ha jonivorlar, kel oqa. Yo'q, mana yuvoshlar bular. Hay go'zallar. Buni bir joyga olib qo'yganlari yaxshi, sigir yaxshi buqa qilib oladi. Xonajinda narxi aka 22,5 million. Bemalol vodiy bo'ylabmi, respublika bo'ylab narxini solishtirib ko'raveradi. Gibridni narxi 22,5 million. Yelinlari zo'r solgan, misol bichimlari zo'r. 22,5 million dastlabkasi bor. Bitta joyga olaman degan odamga 56 million yana yo'lida o'tib beramiz. Cho jonivor, cho. Hay jonivorlar. Yura qollaring. Buni turishini qaranglar. Go'zalina, bular go'zalinalar. Ha jonivorlar. Akalar bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99 894 11 22. Tomoshaga bir ko'rsatib ham qo'ying. Ko'rib mazza qilsin. Like bosinglar, обязательно like, podpiska bosinglar. Shu mollar uchun bitta like bosib qo'yinglar. Ha jonivorlar. Olib qo'ysalaring bir kun katta bo'lib qoladi-da. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sementalchi bola kanaliga obuna bo'linglar.